Bugun AmoCRMga Instagram Facebook linklarni ulashib bitta ko'rib chiqamiz ekan. Hop, test akkaunt ochib qo'ydim sizlar uchun. Pustoy. Nimasi ham, bu ham testoviy. Hop, endi ulashni nimadan boshlashimiz kerak? Instagram bilan AmoCRMni integratsiya qilgan paytda mana bu nimadan boshlash kerak har doim? Facebook Ads Manager. Mana shu nastroykasidan boshlash kerak. Hop, buni hamma biladi menimcha. Targetologlar, SMM menejerlar hammasi tushunadi. Hop, birinchi bo'lib turib, portfolio nastroykasidan boshlanadi. Mana bizda mana bu portfolio bilan ishlab turibmiz hozir. Bu nastroykasiga o'tamiz. Hop, hozir ochib olsin. Bungacha mana buni ko'rib turamiz. Mana Amo Market orqali ulanadi. Bu yoqdan Amo Marketga kirib, chatting messenjerdan mana buni ustanovka qilib qo'yamiz. Ya'ni Facebook, chunki hamma narsa Facebook orqali ulanadi. Endi hozir internetim ham ozgina sekin, shuning uchun sekin ochyapti. Yopish. Xo'p, endi qaranglar, bu yoqda diqqatga e'tibor beramiz. Birinchi stranitsaga e'tibor beramiz. Mana bu stranitsada ishlab turibmiz biz hozir. Hop, undan keyin Instagram. Mana Instagramimiz. Mana shu joyga Instagramni qo'shamiz. Bu yoqqa nimani qo'shamiz? Stranitsani qo'shamiz va bu yoqqa stranitsa qo'shgandan keyin mana bu joyda connected asset degani bor. Mana shu joyga Instagramni bu joyga ham qo'shib qo'yishimiz kerak. Mana undan qo'shiladi. Mana connectni bosiladi, Instagram tanlanib, Instagram login parol terilsa, u mana bu joyga qo'shiladi. Sahifani qo'shgandan keyin, unga Instagramni admin qilganimizdan keyin, mana Instagramni admin qilganimizdan keyin va Instagram bo'limiga o'sha Instagramimizni mana bu joydan turibdi. Mana bu joyga tushgandan keyin, mana bu joyga tushdi. Stranitsani connected bo'limiga tushdi. Mana shu joyga Instagram tushgandan keyin, stranitsa tushgandan keyin mana bu portfolioni biz eslab qolamiz va mana shu portfolioni bu yoqqa qo'shamiz. Tushunarli-a? Demak, stranitsaga qaraymiz. Mana stranitsani bo'limida stranitsa turibdi. Uni ulangan joyida Instagram turibdi va Instagram bo'limida mana bu turibdi. Portfolio to'liq yig'ildi degani. Stranitsa, Instagram hammasi qo'shildi degani. Mana shunaqa holatda tursa, ulanish oson bo'ladi. Endi bunaqa qilmasdan ham ulasa bo'ladi bemalol. Shunchaki dostуп berib ulasa ham bo'ladi, lekin eng yaxshi to'g'ri varianti mana shunaqa ulanish. Siz shunchaki stranitsaga dostуп berib qo'ysangiz ham ulanaveradi, muammosi yo'q, lekin to'g'ri ulanish maslahatim mana shunaqa ulagan yaxshiroq. Hop, endi bu yoqqa o'tamiz. Ustanovit qilamiz buni. Mana Facebookni ustanovka qilyapman. Avtorizatsiyani bosaman. Avtorizatsiyani bosgandan keyin sizdan Facebookga login parolni so'raydi. Endi bu yoqda hozir edit perus nastroykani qilaman, chunki oldingi nastroykalarni o'zgartirish kerak. Xo'p, endi boshladik. Biz ham mana integratsiya qilyapmiz. Hop, bu yoqda nimalar so'ralyapti? Tepadagisini bosadigan bo'lsak, mana buni belgilab qo'yadigan bo'lsak, hamma stranitsalarga dostуп berib qo'yadi. Ya'ni polni hammasiga dostуп beradi va kelajakda qaysidir stranitsa qo'shilsa ham unga ham dostуп berib qo'yadi. Unda ham dostуп paydo bo'ladi. Agar men buni bosadigan bo'lsam, bunisini bosadigan bo'lsam, tanlashim mumkin. Qaysi stranitsaga men dostуп berishim mumkin, qaysi stranitsaga dostуп berishim kerak emas. Demak, biz mana bu stranitsani ulaymiz. Ketdik. Hop, bu yoqda endi portfoliolar, siz qaysi portfolioga dostуп bermoqchi bo'lsangiz, o'sha portfolioni belgilab qo'yasiz. Agar buni belgilasangiz, hammasiga dostуп beradi va keyinchalik ochiladigan portfolioga ham dostуп berib qo'yadi. Shuning uchun menga keraklisi mana bu portfolio, chunki bu yoqda tepada o'sha portfolioni ishlatyapman mana bu joyda, mana bu portfolioni. O'shaning uchun faqat shunga dostупni qoldiraman. Qolganlarni olib tashlayman. Ketdik. Endi bu yoqda nimalar? Qaysi Instagramni ulaymiz? Mana buni ulaymiz. Mana bizani Instagramni integratsiya qilish jarayonimiz tugadi, ya'ni Facebookni integratsiyani uladik. Endi saqlash tugmasini bosib qo'yamiz. Bo'ldi. Xo'p, endi bu yoqqa bizga kerak emas bu narsalar. Ozgina kutamiz. Mana bu Facebookni ulab oldik. Endi добавitni bossak, mana bizda nima chiqib kelyapti.
Instagram akkauntimiz chiqib kelyapti. Bu Instagram emas, bu Facebook. Facebook stranitsani sahifasi. Bosadigan bo'lsak, Facebookga kimdir yozadigan bo'lsa, mana bu joyga stranitsaga kimdir yozadigan bo'lsa, mana kelib tushadi. Xo'p, endi formani ulashni tushunamiz. Formani ko'pchilik noto'g'ri o'ylaydi. O'sha narsani bitta ko'rib chiqishimiz kerak. Xo'p, formani qanaqa o'ylaymiz? Mana formani ustiga bosamiz, plus. Mana давай formani bosamiz. Keyin stranitsani tanlaymiz. Stranitsani tanlaganimizdan keyin bizada ulashimiz mumkin bo'lgan mana formalar chiqib keladi. Masalan, mana buni tanlaymiz. Mana buni tanladik. Endi dalini bosamiz. Xo'p, dalini bosganimizdan keyin bizga nima chiqadi beradi? Forma nomi mana forma nomi full name, phone number, work phone number chiqib turibdi. Endi biz nima qilishimiz kerak? Mana bu biza yaratgan formadagi ma'lumotlar, ya'ni ism, familiya, telefon nomer, ishxona nomeri. Mana bu joyda esa Amo CRMdagi ism, familiya, telefon nomerlarini uni bir-biriga to'g'rilab chiqishimiz kerak. Ya'ni formadagi full name Amo CRMdagi qaysi poliyaga to'g'ri keladi. Buni bosamiz va bizada nima bor? Imya kontakt bor. Ya'ni full name bilan imya kontakt. Kontaktligiga e'tibor berishingiz kerak, chunki agar siz bu yoqqa kompaniya qo'yib qo'yadigan bo'lsangiz, u bir vaqtning o'zida ham kontakt, ham kompaniya yaratib, nimani Amo CRMni limitiga ta'sir qiladi. Ya'ni kerak emas ma'lumotlar bilan to'ldirib tashlaydi. O'shaning uchun e'tibor beramiz. Buni bosamiz. Endi phone numberga biza kontaktni telefon qo'yib qo'ysak bo'ladi. Endi work phone numberga biza qo'yishimiz mumkin telefon kompaniya, qachonki kompaniya B2B bilan ishlasa, ya'ni siz CRMni B2B bilan ishlaydigan kompaniyalarga qo'ysangiz, unda telefon kompaniya to'g'ri. Lekin B2C bilan ishlaydigan kompaniyalarga kompaniya yaratish shart emas. O'shaning uchun mana bu joyda qo'shimcha telefon deb turib qanaqadir kontaktda poliya yaratib o'sha yerga qo'ygan yaxshi. Agar siz telefon kompaniyaga qo'yadigan bo'lsangiz, bir vaqtning o'zida ham nima yaratadi? Kontakt yaratadi, ham kompaniya yaratadi va bitta klient nomiga ikkita kontakt ochadi. Har safar ikkita bo'lib ketaveradi, limitni to'ldirib qo'yadi. O'shaning uchun bizani случайda bu narsa to'g'ri keladi. Siznikida bu yoqda iloji bo'lsa boshqa narsa qo'yganingiz ma'qul. Xohlasangiz примечаниеga qo'yib qo'ying. Mana примечание сделкаga qo'ysangiz, примечаниеdan kopiyalab bu yoqqa qo'lda olib qo'yish mumkin. Xohlasangiz qo'shimcha telefon uchun nima maydon kontaktni ichida yaratib turib qo'shimcha telefon degan o'sha joyga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xo'p, endi nima qilamiz? Mana bu kopiyalab olamiz, chunki mana bu nastroyka formadan biza tag qo'shishimiz kerak. Ya'ni qaysi lead formadan kelayotganini biza tag sifatida tushirishimiz kerak. O'zimizga ertaga ajratib olishga oson bo'lishi uchun tag qo'yib qo'ydim. Formani nomi bilan tag qo'yib qo'ydim. Istochnikda ham bo'ladi, tagda ham bo'ladi. Kimdir istochnik bilan ishlaydi, kimdir tag bilan ishlaydi. Endi status сделка degani mana bu сделка qayerga tushsin? Ya'ni воронка продажная неразобранный etapiga tushsinmi yoki первичный kontaktga tushsinmi yoki переговорga tushsinmi yoki umuman boshqa воронкаga tushsinmi? Ya'ni любой воронкani, qaysi bir воронкani tanlasangiz, o'shani etapini tanlasangiz, o'sha joyga tushaveradi bu. Mana bu joyda nerazobranный ikkita bo'lib qolibdi. Xullas, xohlasangiz первичный kontaktga tushirishingiz mumkin. Lekin bu yoqda ответственный по умолчанию qo'yish kerak. Kim bo'lsin ответственный va mana bu joyga галочка qo'ysangiz, задача avtomat qo'yib qo'yadi. Галочкani olib qo'ysangiz, задача qo'ymaydi. Неразобранныйda qo'yadigan bo'lsangiz, birinchi etapda ответственный, ya'ni kimga berish kerakligini belgilash shart emas. Ответственный shart emas, lekin boshqa etaplarda qo'ysangiz, masalan, mana bu aktivniy etapda kimga, umolchani kimga berish kerak, ya'ni doim kimning nomida bo'lishi kerak zatovka, o'sha narsani belgilashingiz kerak. Odatda mana bu turgani yaxshi. Hop, mana nima qildik biz? Mana buni poliyalarni bunga to'g'irladik va nastroyka formadan tagni qo'ydik, qaysi воронкani qaysi etapiga tushishini belgiladik. Bo'lib bizda formamiz tayyor. Mana tushdi. Hop, endi bitta narsa, hozir yana bitta narsani tushuntiraman. Masalan, deylik, nimani formadan kelgan mijozlarni biz boshqa воронкаga tushirishimiz ham mumkin. Masalan, bu yoqqa emas, boshqa воронкаga tushirish ham mumkin. Masalan, bizda mana ikkinchi test degan воронкamiz bor. O'sha test degan воронкаga kiramiz. Mana pustoy. Endi настройка воронкаga o'tamiz va bu yoqdan добавить knopkasini bosamiz. Mana bu joyda Facebook turibdi. Добавить Facebook. Mana bu chiqadi.
Keyin добавить formani bosib, stranitsani tanlaymiz va ulamoqchi bo'lgan formamizni tanlaymiz. Mana Instagram reklamani bosdik. Mana yana o'sha full name'ni ism familiyaga to'g'irlaymiz. Phone numberni esa telefon kontaktga to'g'irlaymiz. Nomini olamiz. Tagga qo'yamiz. Mana tayyor. Mana endi mana bu joyda status сделкада уже avtomat qo'yib beryapti. Test, mana test voronkasi неразобранный etap. Xohlasak buni bundoq bosib turib yonga qo'yib qo'ysak, endi mana shu сделка воронка degan voronkamizga tushadi, lekin biza testni belgilab mana bunaqa qiladigan bo'lsak, hop. Endi pomolchani mayli. Xullas mana добавить qildik. Test voronkasiga belgiladik, неразобранный etapiga belgiladik. Ответственный помолчание bo'lib qoldi bu yoqda. Adminga tushib qoldi. И сохранить bosamiz. Mana tushdi. Ya'ni endi mana bu lead formadan kelgan mijozlar mana bu test degan voronkaga tushadi. Bu yerdan chiqib ketamiz. Xo'p, demak bu yoqqa bitta forma uladik va mana bunisiga biz boshqa formani uladik. Bitta forma ulandi shunda. Xo'p, menimcha hammasi tushunarli bo'ldi. Savol qolmadi. Agar mabodo savol bo'ladigan bo'lsa, murojaat qilsanglar, xudo xolasa maksimal darajada yordam berishga harakat qilamiz. Aytgancha, bu hozir lead formalarni ulashni ko'rsatdik. Endi Instagramni direct qolib ketibdi. Uni ham tushuntirib qo'yay. Mana Instagram уже ustanovka bo'lgan, chunki birgalikda birdaniga ustanovka bo'ladi. Lekin mana bu joyda hali kommentariya bilan direct qo'shilmagan bo'ladi. Xo'p, endi siz masalan kommentariya bilan directni alohida qilishingiz mumkin. Masalan, deylik, voronkani o'ziga emas, biz testga tushirmoqchimiz o'sha narsani. Testga. Uning uchun nima qilamiz? Yana настройка voronkaga kiramiz. Mana bu joydan добавить источникni bosamiz. Добавить Instagram qilamiz. Va deylik, mana buni kommentariyani bu yoqqa tushirmoqchimiz. Ikkalasini ham qo'shadi, aytib qo'yay. Ikkalasini ham qo'shadi. Xohlasangiz kerakmi deganni olib tashlasangiz bo'ladi. To'g'ri. Mana faqat direct qoldi. Kommentariyani o'chirib qo'ydim. Ya'ni kommentariya tushmaydi. Agar mana bunaqa qo'ysangiz, kommentariya ham tushadi. Kommentariya ham tushadi yoki bo'lmasam faqat direct tushadi, kommentariya tushmaydi. Hozircha ikkalasini ham qo'yib qo'yamiz. Mana. Endi nima bo'ldi? Mana bu voronkaga lead tushadigan bo'ldi. Direct kommentariya esa mana bu voronkaga tushadigan bo'ldi.